Barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, obunachilar. Mana bugun Samarqand viloyat Kattaqo'rg'on eski shahridamiz. Xo'jalik mollari bilan hozir tanishtirib o'tamiz. Bu yerda suv, nasos hammasidan bor. So'ragan obunachilar uchun kanalga like bosib qo'llab turasizlar. Video semkalarni boshladik. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana yangi nasoslarimiz keldi. Xudo xolasa nasib bo'lsa, mana yangi nasosdan tanishtirib o'tamiz. Agidellarimiz keldi mana, Agidel 8 metrdan suv oladi. Suv berishlari ham yaxshi. 700-680 mingdan qilib beryapmiz. Mana bular agidillarni 500 mingdan qilib beryapmiz. Nasoslarni 25 ta ariqqa tashlaydigan nasoslar bor. Xohlasanglar mana bular bizada 450 000, 400 000 shunaqanaqa bo'lib ketdi hozir. Nasoslar arzon bo'lib ketdi bari. 1 yillikka garantiyalarini qilib beryapmiz. Centrobijni qiziqqanlar, Centrobijni nasoslarimizdan bor. 80-89lik, 50lik, 40lik, 32 lik hammasi. Например, 1 400 000, 1 300 000, 800 000, 700 000 shunaqa narxlar ham chiqyapti. Xohlasangizlar mana 200 200 taliklar ham keldi nasoslar. 200lik nasos, 100lik nasos, 200, 125, 76liklar mana har xilcha sifatlaridan keldi. Arzon 1 200 000, 1 300 000 shunaqa atrofda chiqyapti nasoslarimiz. 380 ga keldi. 380 ga qiziqqan nasoslar 1 yillikka garantiyalarini qilib beryapmiz. Ishlash prinsiplari yaxshi, garantiyalari ham yaxshi. Xudo xohlasa baraka topishtasizlar. Kelayotgan bo'lsa yaxshi. 76 liklarni ham mana bular populyarlik 76 liklar ham keldilar akalar mana. 76 turlar, xillardan keldilar. 1 million, 1 200 000, 1 300 000. Zuri 1 300 000. Keyin 100 liklarimiz keldi mana. Ariol, Polvon kompaniyasi, Piorama kompaniyasi, Shifo hammasidan bor короче. 100 liklarimiz ham 1 600 000 chiqyapti. Keyin mana Ariol kompaniyasidan 100 yillik taliklar bor. Buni narxi 1 million, 2 million shunaqa atrofda chiqadi. 2 million 180 000 shunaqalari ham bor. Hammasini misadmodga beramiz, alyuminiyga bermaymiz. Grubin nasoslarini xudo xohlasa grubini qiziqqan akalarga 7.5 kilovatt, 5.5 kilovatt, 3 kilovatt, 2 kilovatt, 2 kilovatt, 1.8 kilovatt, 1.5 kilovatt, 1.1 kilovatt, 0.75 kilovatt, 0.55 kilovatt hammasidan bor akalar. Mana xudo xohlasa hech kimni xafa qilmasdan chiroyli narxga beramiz barini. Kelsangizda mana сразу arzon qilib beramiz. Ilyor rus kanalidan keldik desanglar arzon qilib beramiz xudo xohlasa. Mana Polvon kompaniyasi Centrobijnilar mana. Mana press kontrollar xohlasanglar. Mana katta press kontroll 1.1 kilovattliklar. Hammasini kelishtirib beramiz. Yangi press kontrollarimiz keldi. Mana bular ham zo'r. 300 talik, 400 talik, 250 talik tochkalaringizga qarab o'qib turasizlar. Nechta tochka bo'lsa kelib taklif bersanglar bizaga, biz sizlarga o'zimiz taklif beramiz. Shu asosroq variantini, arzonroq variantini taklifini beramiz, xudo xolasa. Mana quyqaychilar ham keldi mana quyqaychilar. Quy mashinkalar bular. Mana zo'rlari keldi, xudo xolasi nasibida baraka topib 700 mingdan qilib beryapmiz. Xohlasanglar mana tok kesadiganlarga, tok kesadiganlarga yangi variant keldi, xudo xolasa mana bog'bonlarga nasib baraka topib ishlatasizlar. Ishlashi zo'r. 1 yillikka garantiyasidan qilib beryapmiz bularni. Ishlashi zo'r. Nasib bo'lsa baraka topasizlar. Shurupayorlarimiz ham har xil joylardan kelgan akalar. Shurupayorlarimiz 300 mingdan tortib 1 milliongacha shurupayorlar bor. O'shaning ichida 600 ming, 700 ming, 800 ming har xil joylar bor. Sifatlar xillar kelgan. Mana kempomat ham svarka. Kempomat ham svarka, gazlik, begazlik. Mana bu gaz ketadi, bular begaz. Xillari bor. 220dan tortib 600-700 ampergacha svarka apparatlarimiz bor. Svarka apparatlar 700 mingdan tortib 2 milliongacha svarka apparatlar bor. Hali ko'p. Furok kompaniyalaridan keldi mana 380 ga, xohlasanglar 220 ga. Hammasidan bor, 3 faza ham bor, 2 faza ham bor. Hammasidan kelganman. 2 kilovatt, 1.5 kilovatt, 1.1 kilovatt, 0.75 kilovatt, 0.55 kilovatt hammasidan bor. Garantiyalarini 2 yilga kafolat qilib beryapmiz. Pajarni shlankiga qiziqqan akalarga pajarni shlankani arzon qilib beryapmiz, ichi geliy bilan qilib beryapmiz. Suv otmaydi hech qayerdan, faqat geliy.
насосы узыны калын сфаты зор. Илликталик насос кызык каллыге, иллик шыланке илликке мана булап китеяпты. Оласыны мана немец технологиясынын кем бор. Хамастан бор. Иллик, 25, 32. Хамастан бор. Барака топ шо тазыра насып бусы. Компрессор, карчер кызык каллыге. Карчерларымызам келді, компрессорларымыз хамасын 100-талік, 50-талік, 25-талік, 24-талік, 22-талік, хар қылы компрессорларымыз бұл. Олар нақлары телефон қысайлы, бізі аншы каналдан көріп телефон қылыямын сайлы, доғалызы арзон қылып, арзон нақты берамыз. Мана бұл емі, 25-талік, мана бұл. Мазақ үші тазылы. Нақлары... Мана бу движокларни мана 8 киловатт, 6,5 киловатт, 6 киловатт, 3 киловатт, 3-8 киловатт, 4 киловатт, 2 киловатт, 1 киловатт, 1,5 киловатт ҳаммаси движоклардан бор. Кирештириб арзонроқ қилиб берамиз ҳаммасини. Оласизлар пилисослар бор, мана пилисослар келди. Пилисослар ишлаш принциплари ҳам яхши, 1 йиллик кё гарантиясини беремиз. Ўтувуд газона касилкалар бошларини худо ҳолаз, акалар газона касилкалар. 580 мин любойни қилиб беряпмиз, 580 мин. Любойни қилиб берамиз, айтганини қилиб берамиз, 580 мин. Российский, германский, ҳаммасини қилиб берамиз. 1 йиллик кё гарантиясини қилиб беряпмиз. Ўшларга 3 та тиш, 1 та заводилга ҳам қўшиб беряпмиз ичига. Мана бензопилалари ҳам додалар келди ака. 700 мин, 600 мин, 650 мин, 550 мин, 500 мин қилиб беряпмиз. Биз барака топ мазза қилиб ишлатасизлар. Kafolatib 1 yil 2 oy qilib beryapmiz. Traktorlar keldi, traktor 15 ot kuchi, 10 ot kuchi, 7 ot kuchi, 6 ot kuchi hammasidan bor. Traktorlar 7 million 800, 6 million 800, 4 million, 4 million 100 qilib beryapmiz. Dvijok, burli ham mana daraxt ekan, burli ham bor. Buni arzon qilib beryapmiz. Drabilkalar keldi mana, yashindan keldi drabilkalar, yashin, yashindan keldi, O'zbekiston vodiynikidan keldi. Olasizlar, shuni 3 million qilib beryapmiz. Xohlasanglar mana bundan ham bor, mana bu Xitoy varianti. Buni 3 million 400 ming narxini qilib beryapmiz, xudo xohlasa ishlash prinsiplari zo'r, baraka topib ishlatasizlar. Har xil ventilyatorlar ham keldi mana, hammasi ventilyator, pintator ham hammasi keldi. Ventilyatorlarni 150 mingdan qilib beryapmiz. O'tirayotgan kasilkalar ham keldi mana, dodalari keldi, kasilkalar barini 580 mingdan qilib beryapmiz. Любой 580 ming so'm. Narxnova vaqti arzon. Xudo xohlasa baraka topib ishlatasizlar nasib bo'lsa. Mana hurmatli do'stlar, narxlar bilan tanishtirib o'tdik. Ajoyib qulay narxlar, kelsangiz kelishtirib beradi, Ilyarus kanalidan kelsangiz. Katavron eski shahardamiz, mana Stenka o'zimiz tashkilot turadi. Shuni yonida xo'jalik mollari bor. Yoniga kelaverasiz yurtdoshlar. Samarqand viloyati Katavron eski shahardan video ham kela bo'ldi. Kanalga like bosib qo'llab turasizlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.